Dada, yaxshi misiz? Ana yangi kitob kelgan ekanda, shunga ozroq pul kerak edi, pul bersangiz yaxshi bo'lardi da, dada, kartangizni berib turing. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchi. Siz bizning aksiyamizda g'olib bo'ldingiz. Sizni tabriklaymiz. Yutuqni olishingiz uchun karta raqamingizni menga yuborasiz. Sizga kod boradi. Va u kodni menga aytib yuborasiz. Hozir tashlang. Alo, assalomu alaykum. Ichki ishlarga tushdimmi? Hozirgina plastik kartamdan 500 ming so'm yechib olishdi. Qonuniy chora ko'rishingizni so'rayman. Hozirgina mening hisob raqamimdan 1 million so'm pul yechildi. Mana shu masalani aniqlik kiritib berishni so'rayman. Bizning telefon raqamimizga kelayotgan SMS xabarlar bank kartalaridagi ma'lumotlarni maxfiy saqlamas ekanmiz, firibgarlar tuzog'iga tushib qolishimiz aniq. Bu esa firibgarlarga bizning hisobimizdagi mablag'lardan istalgancha foydalanish imkoniyatini yaratib beradi. Aziz yurtdoshlar, o'zingizga tegishli bo'lgan shaxsiy ma'lumotlarni hech kimga va hech qachon oshkor qilmang.